Assalomu alaykum. Sanjarbek TV kanali obunachilari, qadrdonlar, mana biz Begoboddan Xudo xolasi Begobodga keldik. O'sha mashhur Ilhom hoja akamiz ataman laqabi tulpori mana, juda o'tkir zo'r tulporlardan bittasi mana, Xudo xolasa. Bu atamanni yoshi 9 da, 9 yashar, ayni kuchga to'lgan payti. Mana otasi o'sha Tojikiston, O'zbekistonda chopgan Abdurazoq Pollon chopgan mashhur Sibiryak bo'ladi. Sibiryak laqabi tulporni bel bolasi ataman. Yoshi 9 da. Xudo xolasa bu otni men asosan Qobil Pollon chopgan, ko'p to'ylarda Qobil Pollon chopgan. Bo'yi nechi buni hozir? 1.55. 1.55 yerga yaqin oldiga ham ishlaydi bu ota. Oldiga ham ishlaydi. Uloq tegsa ham juda qattiq ketadi, to'g'rimi? Hech narsadan qaytmaydi. Qadrdonlar, agar mana shu ot yoqqan bo'lsa, ataman laqabi tulpor yoqqan bo'lsa, mana bemalol telefon raqamlariga murojaat qilib, otni savdo qilishlaringiz mumkin. Otni narxi qancha deyapsiz, hoja aka? 18. Mana otni narxi 18 ming dollar deyapti, kami bor deyapti, Xudo xolasa. Agar shu narx ot yoqqan bo'lsa, bemalol telefon raqamlariga murojaat qilib, otni savdo qilishlaringiz mumkin. Mana hamma joyga kelgan, ko'kraklari ham zo'r, mana tuyoqlari mana joyida, tuyoqlarini ko'rsatik. Mana hech qanaqa otda mana tuyoqlar, qishiq yoki defekt joylari yo'q. Hamma joyi joyida mana otda. Jonivor mana chopaman, yoraman deb turibdi. Xudo xolasa, uyaltirmaydi degan umiddamiz.